Shoshilinch xabar. Alisher Uzoqov sevgi sabab do'stini o'ldirdi. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin. Jahonda va O'zbekistonda sodir bo'layotgan yangiliklardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishni istasangiz, video ostida bir dona like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Xonanda Ozoda Nursaidova Ey do'st nomli qo'shig'iga ishlangan klip premyerasini taqdim etdi. Unda Alisher Uzoqov, Adis Rajabov va Rayhon Asadova bosh rollarda o'ynagan. Klipda ular sinfdosh bo'lib rol ijro etgan. Alisher Uzoqov chet elda bo'ladi. Adis Rajabov va Rayhon Asadova turmush qurganda aktyorlar bir-biri bilan yaqin do'st bo'ladi. Biroq Alisher Uzoqov ham Rayhonni sevardi. Adis Rajabov o'z biznesini yo'lga qo'ygan va oilasi bilan baxtli yashardi. Alisher Uzoqov chet eldan kelgach, aktrisaning do'stidan qizg'onadi. Ikki do'st kechki ovqatdan chiqqach, Alisher Uzoqov do'stining mashinasiga o'tiradi va uni urib yuboradi. Adis Rajabov o'sha yerda vafot etadi, deyiladi xabarda. Xabarda keltirilishicha, Alisher Uzoqov sevgi sabab do'stini o'ldirdi. Ozoda Nursaidovadan yangi klip taqdim etildi, deyiladi xabarda.